السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. और मुहाजिरीन और अंसार में से सब va muhojirlar va ansorlardan o'zib ketgan birinchilar hamda go'zal amal bilan ularga ergashgan zotlar, ulardan Alloh rozi bo'ldi va ular undan rozi bo'ldilar va u zot ular uchun o'rtalaridan anhorlar oqib turgan jannatlarni tayyorlab qo'ygan. Ular u jannatlarda mangu qolguvchilardir. Bu ulkan muvaffaqiyatdir. Bu oyatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning peshqadamlik qiluvchi ruhoniy daraja jihatdan eng yuksak o'z iymonlari, me'yorlari hamda Alloh taolaning ta'limiga muvofiq amal qilguvchilar ichida boshqa barchalarni orqada qoldirgan sahobalari zikr etilgan. Bu zotlar eng birinchi iymon keltirganlar, o'zlaridan keyin keladiganlar uchun o'zlarining misollarini namuna sifatida qoldirib ketganlar, toki boshqalar ularning namunalariga ergashsinlar. Demak, Alloh taolo shu yerda sahobalarni keyin keladigan kishilar uchun taqlidga loyiq namuna qildi. Yana Alloh taolo men ularning iymon me'yorlari va amallaridan rozi bo'ldim. Ular ham mening roziligimga erishishni o'z hayotlarining maqsadi qilib olganlar. Ular har holda menga shukr keltirguvchi bandalar qatoriga qo'shilib turdilar deb e'lon bildirdi. Qisqasi, Alloh taolo shunday deydi: kimda kim ularning namunalariga ergashib iymon, ixlos
vafo hamda solih amallarni bajarib tursalar, Alloh taolaning mukofotlariga egalik qilib turishadi. Alloh taolo sahobalarning yuksak maqom martabasi to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar qilib, u zotga ergashishni hidoyat vositasi deb aytgan. Chunonchi bir hadisda Hazrat Umar radhiyallohu anhu shunday naql qiladilar: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bunday deb aytayotganlarini eshitganman. Huzur sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar: men o'z sahobalarim o'rtasidagi ixtilof to'g'risida Alloh taolaga savol berganimda, Alloh taolo menga shunday deb vahiy qildi: ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sening sahobalaring maqom martabasi mening nazdimda osmondagi yulduzlardekdir. Ulardan ba'zilari ba'zilariga nisbatan ravshanroqdir, ammo ularning har birida nur mavjud. Demak, kimki sening birorta sahobangga ergashsa, u mening nazdimda hidoyat topgan bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhudan yana shunday deb naql qilinadi: Huzur sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar: mening sahobalarim yulduzlar kabidir. Ulardan qaysi biriga ergashsangiz hidoyat topasizlar. Demak, Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalariga ana shu maqom martabani ato etgan. Ulardan har biri biz uchun yo'l ko'rsatuvchi fanusdir. Sahobalarning maqom martabalari Alloh taolaning ulardan rozi bo'lishi hamda ularning Alloh taoladan rozi bo'lishi haqida Hazrat Masih Maud alayhissalom zikr etib, bir joyda shunday deydilar: sahoba-i kirom Alloh taolo va uning rasuli sallallohu alayhi vasallam yo'lida shunday sidq va vafo ko'rsatdilarki, ularga raziyallohu anhu va razu anhu degan ovoz keldi. Sahobalarga ushbu yuksak maqom martaba ato etilgan. Ya'ni Alloh taolo ulardan rozi bo'ldi. Ular esa Alloh taoladan rozi bo'ldilar. Bu maqom martabaning fazilat va kamolatlarini so'z bilan ifodalay olmaymiz. Alloh taoladan rozi bo'lish kishining ishi emas, balki bu maqom tavakkul, dunyodan uzilish, rozi bo'lish va bo'ysunishning yuksak maqomidir. U yerga yetgach, insonda o'z hojasiga nisbatan hech shikva shikoyat paydo bo'lmaydi. Alloh taolaning o'z bandasidan rozi bo'lishi esa bandaning eng yuqori darajadagi sidq, vafodorlik, pokizalik, ruhoniy tozalik va to'liq itoatga asoslanadi. Bundan ma'lum bo'ladiki, sahobalar ma'rifat va sulukning barcha bosqichlarini bosib o'tdilar. U zot alayhissalom buni yanada izohlab, bizga nasihat qilgan holda shunday deydilar: sizlar qalblaringizni poklanglar, toki Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin va sizlar undan rozi bo'linglar. Ya'ni Alloh taolaga nisbatan hech qachon qandaydir shikva shikoyat paydo bo'lmasin. Alloh taolani rozi qilish uchun sidq, rostgo'ylik hamda vafodorlikni ham kamoliga yetkazish lozim. Pokizalik me'yorini ham yuksaltirish kerak. Ruhoniy pokizalik me'yorini ham, itoat me'yorini ham yuqori bosqichga yetkazish kerak. Bu narsalar bo'lganda Alloh taolo rozi bo'ladi va sizlar undan rozi bo'lasizlar. So'ngra u jismlaringiz hamda gaplaringizga baraka ato etadi. Bu maqom martaba hosil bo'lganda baraka hosil bo'ladi.
alloh taolaning yaqinligiga erishish uchun sahobalar biz uchun o'rnakdirlar. Ularning o'zaro qandaydir kelishmovchiliklari ko'rinsa ham alloh taolo ularni taqlidga loyiq va ravshan yulduz deb atagan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ham o'z sahobalarining maqom martabasini bayon etib xuddi shu narsani aytib berganlar. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: mening sahobalarimga nisbatan alloh taoladan qo'rqinglar, ularga ta'na dashnom qilmanglar. Kimda kim ularni sevsa, u darhaqiqat meni sevishi sababli ularni sevadi. Kimda kim menga aziyat yetkazsa, u alloh taolaga aziyat yetkazadi. Kimda kim alloh taolaga aziyat yetkazsa va uni xafa qilsa, u alloh taolaning so'rog'iga tutiladi. U zot sallallohu alayhi vasallam yana bir joyda shunday deydilar: mening sahobalarimni yomonlamanglar. Musulmonlar ichida turli firqalar bo'lib, ular bir-biriga tuhmat qilganlarida, ayniqsa shiyalar sahobalarga nisbatan qo'pol so'zlar ishlatishadi. Ularning biron bir ishini tanqid qilmanglar. Mening jonim qulida bo'lgan Xudoga qasamki, agar sizlar Uhud tog'iga teng oltinni ehson qilsangiz ham, sizlarga ular bir mud yoki uning yarmini ehson qilganida topilgan ajr mukofotiga teng ajr mukofot topilmaydi. Demak, u kishilar maqom martabalari o'ta yuksak kishilardir. Ular biz uchun o'rnakdirlar. Agar Alloh taolo roziligiga erishishimiz kerak bo'lsa, biz ularga ergashishimiz lozim. Birovga qarshi gapirish yoki birov haqida yomon o'y paydo bo'lishi yoki o'zimiz to'qib chiqargan me'yorlar bilan ularni sinab chiqishga harakat qilish, bularning hammasi noto'g'ridir. Hazrat Masih Maud alayhissalom sahoba-i kiromning maqom martabalarini yanada tushuntirib shunday deydilar: agar insof bilan qarasak, eng komil hidoyatchi sallallohu alayhi vasallamning sahobalari o'z xudosi va rasuli uchun qanchalik jon fido qilganlar. Vatandan badarg'a qilingan, zulm chekkanlar, turli qiyinchiliklarga duch kelganlar, jonlarini qurbon qilganlar, ammo sidq va vafo bilan sobit qadamlik ko'rsatdilar. Demak, ularni jon fido qilishga undagan narsa nima edi? U haqiqiy ilohiy muhabbatning shijoati edi. Uning shu'lasi ularning qalbiga tushgan edi. Shuning uchun xohlagan payg'ambar solishtirib olinsin. U zot sallallohu alayhi vasallamning ta'limlari nafsini poklash, o'zlariga ergashganlarni dunyodan nafratlantirish, botirlik bilan sadoqat uchun jon berish, bularning o'xshashi hech qayerda topilmaydi. Bu maqom martaba payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalarinikidir. Ular orasidagi inoqlik va muhabbat ikki jumlada bayon etilgan. Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qilinadi: va allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jamiya ma allafta bayna qulubihim. Va u qalblarini o'zaro bog'lab qo'ydi. Sen yerdagi barcha narsalarni sarf qilganingda ham qalblarini o'zaro bog'lay olmasding. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: endi yana bir jamoat Masihi Maudnikidir. U o'zida sahobaning tusini shakllantirishi lozim. Sahoba-i kiromning pok jamoati fazilatlari Qur'oni Karimda ko'proq bayon etilgan. Sizlar ularga o'xshaysizlarmi? Hattoki Alloh taolo Masihning yonida sahobalarga o'xshagan kishilar bo'ladi deb aytadi. Sahoba-i kirom shunday zotlar edilarki, ular o'z mol-mulki hamda o'z vatanini haq yo'lda berib qo'ydilar va barchasini tark etdilar. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhuning voqeasini sizlar ko'proq eshitgan bo'lsangiz kerak. Bir marta Alloh taolaning yo'lida mol-mulk berishga buyurilganda
u zot roziyallohu taala anhu uyadagi bor yo'g'ini olib keldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undan uyda nima qoldirib keldingiz deb so'raganlarida Xudo va uning payg'ambarini uyda qoldirib keldim dedilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: Makka raisi bo'lib so'ngra chimmat o'rab oldilar. Ya'ni Abu Bakr roziyallohu taala anhu Makka boylaridan edilar. Musulmon bo'lgandan so'ng miskinlar libosini kiyib olganlar. Bilib olinglar, u kishilar Alloh taolo yo'lida shahid bo'ldilar. Ular uchun xuddi ana shu narsa, ya'ni qilichlar ostida jannat bor deb yozilgan edi. Ammo biz uchun shu qadar qiyinchilik emas. Zero Yazol harb, ya'ni Mahdi davrida urush bo'lmaydi degan so'zlar biz uchun sodir bo'lgan. U zot alayhissalom sahobalarning hayot xaritasini tasvirlab shunday deydilar: Qaranglar, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kofirlar ustidan g'olib chiqqan buyuk sahobalari rizvanullohi alayhim ajmain osoyishta parastlik va yeb ichishga ruju qo'ygan edilarmi? Ular faqat osoyishtalikni xohlaganlari uchun kofirlardan g'olib chiqdilarmi? Aslo bunday emas. Oldingi kitoblarda ham ularga nisbatan ular tunda zikr qiladilar, kunduz ro'za tutadilar deb yozilgan. Ya'ni ularning tunlari zikr bilan o'tar edi. Ularning hayoti qanday o'tishini Qur'oni Karimning quyidagi oyati to'liq tasvirlab ko'rsatadi. Va min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi va aduwwakum va ya ayyuhallazina amanu sabiru va sabiru va rabitu. Ya'ni imkoningiz yetgancha ular uchun ma'lum darajada kuch-quvvatni jamlab, ma'lum miqdorda chegaralarda otlarni hozirlab turib tayyorgarlik ko'ringlar. Bu orqali sizlar Allohning dushmanini va u dushmaningizni va bulardan tashqari boshqalarni ham qo'rqitasizlar. Ey mo'minlar, sabr qilinglar va sabr qilishga chorlanglar. Chegaralarni himoyalashga tayyor turinglar. U zot alayhissalom shunday deydilar: Ribot so'zining ma'nosi nima? Ribot deb dushman chegarasida bog'lanib turadigan otlarga nisbatan aytiladi. Alloh taolo sahobalarga dushman bilan bellashish uchun shay bo'lib turishga buyuradi. Bu ribot so'zidan ularning e'tiborlarini to'liq va haqiqiy tayyorgarlikka qaratadi. Ularning ikkita vazifasi bo'lib, biri zohiriy dushmanlar bilan bellashish, ikkinchisi esa ruhoniy bellashish edi. Ruhoniy bellashish uchun ham ribotga, ya'ni haqiqiy tayyorgarlikka buyurilgan. Ribot so'zi lug'atda nafs hamda insoniy qalbga nisbatan ham qo'llaniladi. Bu nihoyatda nafis gap. Zero otlar tarbiya qilingan va o'rgatilgan ishlarnigina bajaradi. Bu kunlarda bolalarni maktablarda o'zgacha e'tibor bilan o'qitilganidek, otlarni ham tarbiyalab o'rgatiladi. Agar ularga tarbiya berilmasa va ular o'rgatilmasa, u holda ular umuman yalqov bo'lib, foydali bo'lish o'rniga xavfli va zarar keltiruvchi bo'ladi. Demak, xuddi shunday nafsni ham o'rgatish kerak bo'ladi. Unga ham tarbiya berib, bo'ysundirish kerak bo'ladi. Qisqasi, bir mo'min kishi ilmiy va amaliy jihatdan rivojlanish uchun harakat qilganda va o'z nafsini ham jilovlab olganda ribot vaziyati yuz beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy kuchlari tufayli sahobalar qanday namunalar ko'rsatganlar, ulardan ba'zilarini taqdim etaman. Ulardan bittasi Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhuning ibratlaridir. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z iqtiboslarida u zot radhiyallohu anhuning o'z uyidagi barcha narsalarni olib kelganlarini yozdilar. U zot radhiyallohu ta'ala anhuning xoksarlik hamda Alloh taoladan qo'rqish voqeasini eshitinglar. Bir marta Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhuning Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bilan tortishuvi yuz bergan. Bahs cho'zilib ketdi, ovozlari ham yuksalgan. Gap shu yerda tugadi. Shundan so'ng Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu
Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu oldiga borib, ehtimol tartishuvimiz mobaynida ovoz yuksalib ketgandir yoki qattiq so'zlar ishlatilgandir deb kechirim so'radilar. Ammo Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu kechirishni inkor etdilar. Shunda Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga hozir bo'lgan holda to'liq voqeani bayon etib, men huzuringizda kechirim so'rash uchun hozir bo'ldim deb aytdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo kechirsin dedilar. Biroz vaqt o'tgach Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu ham xijolat chiqdilar va o'z xijolatlarini sezib kechirim so'rash uchun Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taolo anhu uyiga bordilar. Ammo Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu uyda yo'q edilar. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga hozir bo'ldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u zotni ko'rgach chehralari norozilik sabab qizarib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhuga nisbatan noroziliklarini ko'rib Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taolo anhu tez cho'kib o'tirib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan mening xatom edi, siz Umarni kechirib qo'ying deb so'rana boshladilar. U zot radhiyallohu taolo anhuning xoqsorligi hamda Alloh taoladan qo'rquvi ana shunday edi. Shu payt Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu ham xijolat chekib kechirim so'rash uchun kelgan edilar. Ikkala tomonda ham xijolat bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ana shu pokiza jamiyatni yaratgan edilar. Bu jamiyatda yashaguvchilar Alloh taolaning roziligiga erishdilar. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu xoqsorligining shunday voqeasi uchraydi. Bir kishi Hazrat Umar radhiyallohu anhuga siz Abu Bakrdan afzalroqsiz deb aytganida Hazrat Umar yig'lagan holda dedilar: Xudoga qasamki, Hazrat Abu Bakrning bir kechasi-yu bir kunduzi Umar va uning farzandlarining to'liq hayotidan afzalroqdir. Yana deydilar: Men sizga uning kechasi va kunduzining ahvolini aytib beraymi? Savol berguvchi kishi dedi: Ha, aytib bering. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu dedilar: Uning kechasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tun payti hijrat qilib ketishlariga to'g'ri kelganda Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taolo anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hamroh bo'lgan kecha edi. Uning kunduzi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam vafot etganlarida arablar namoz va zakotdan bosh tortdilar. O'sha payt u zot mening maslahatimga qarshi jihad qilishga qaror qilgan kun edi. Alloh taolo unga muvaffaqiyat ato etib, uning haqiqiyligini isbotladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir buyuk sahobasi Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhu edilar. U zot 3-xalifa ham bo'lganlar. U zot radhiyallohu taolo anhu hayotlarida silay rahmligi hamda boshqa ko'p fazilatlari yaqqol ko'rinar edi. Hazrat Oysha radhiyallohu taolo anha shunday deydilar: Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhu eng ko'p silay rahm qilguvchi va eng ko'p Alloh taoladan qo'rquvchi hamda din uchun qurbonlik qilguvchi zot edilar. Masjid-i Nabaviyni kengaytirish masalasi paydo bo'lganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atrofdagi uylarni masjidga qo'shib olinglar deb marhamat qildilar. Bu uylarni egalaridan sotib olish kerak edi. Shu payt Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhu peshqadam bo'lib, men sotib olaman deb o'zlarini taqdim etdilar. U zot radhiyallohu anhu 15,000 dirham berib, u joyni sotib oldilar. Musulmonlarga suv yetishmovchilik qilgan bir yahudiyning qudug'i bo'lib, u yerdan suv olishga qiyinchiliklar bor edi. U zot radhiyallohu taolo anhu yahudiy so'ragan bahosini berib, mazkur quduqni sotib olib, musulmonlarni suv bilan ta'minladilar. Bu Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhuning xalqqa nisbatan hamdardligi edi. U zot sallallohu alayhi vasallamning yana bir buyuk sahobasi Hazrat Ali radhiyallohu taolo anhu bo'lgan.
Amir Muaviya birovdan Hazrat Ali roziyallohu anhuning fazilatlarini bayon qilishini so'radi. U kishi dedi: "Men aytib bersam, siz tinglay olasizmi?" Sababi bizga ma'lumki, ular orasida kelishmovchiliklar bor edi. U kishi dedi: "Mayli, eshitmoqchi bo'lsangiz, eshiting." U zot hafsalasi baland va baquvvat zot edilar. Gapni lunda gapirardilar, adolat bilan qaror chiqarar edilar. U zot tomonidan bilim chashmasi oqar hamda har tomondan hikmat chiqar edi. Dunyo hamda uning ravnaqlaridan dahshat his etar edilar. Kechasi va undagi tanholikni yoqtirar edilar. Ya'ni dunyoga berilmay tundagi ibodatlarni yoqtirar edilar. U zot ko'p yig'laydigan va teran mulohaza qilguvchi edilar. Bizga o'xshab nihoyatda sodda hayot kechirar edilar. Xudoga qasamki, u zotga nisbatan muhabbat hamda yaqinligimizga qaramay, haybatlari sabab suhbatlashishdan tortinar edik. U zot dindor kishilarni hurmat qilib, faqirlarga o'z yonidan joy berar edilar. Kuchli kishiga uning yolg'on hujjati sabab ochko'zlik qilishga yo'l qo'ymas edilar. Ya'ni agar biror bir kuchli kishi ochko'zlik sabab manfaat ko'rish uchun noto'g'ri hujjat dalil keltirganida unga yo'l qo'ymay uni ushlab olar edilar. Nochor kishi u zotning adolatidan umidsiz bo'lmas edi. Hazrat Ali roziyallohu taolo anhuning fazilatlari ana shunday edi. Amir Muaviya buni eshitib yig'lab yubordi. "Siz to'g'ri aytasiz" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir sahobasi Hazrat Abdurrahman ibn Auf edilar. U zotning moliyaviy qurbonlikda ham yuksak darajasi bor edi. Nihoyatda boy tijoratchi edi. Mablag'i ko'p edi. Bir marta bir kishi xona Ka'bani tavof etayotib birovning ovozini eshitdi. U kishi: "Ey Alloh, meni nafsim baxilligidan saqlagin" deb duo qilayotgan edi. U kishi qarasa, duo qilayotgan zot Hazrat Abdurrahman ibn Auf edi. Bir marta u zotning tijorat karavoni Madinaga keldi. Bu karavondagi 700 tuyaga bug'doy hamda un ortilgan edi. Madinada shuncha katta karvon to'g'risida shov-shuv bo'layotgan edi. Bu xabar Hazrat Oysha roziyallohu taolo anhaga yetgach, Hazrat Oysha roziyallohu taolo anha shunday deydilar: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Abdurrahman jannat ahlidandir deb marhamat qilganlarini eshitganman." Hazrat Abdurrahmanga bu xabar yetib borgach, u Hazrat Oysha roziyallohu taolo anhaning huzuriga hozir bo'lib: "Men sizni guvoh qilib 700 tuyadan iborat bu karvonning ashyolarini tuyalari bilan birga Alloh taolaning yo'liga baxshida qilaman" dedi. Hazrat Abdurrahmanning maqom martabasi quyidagi voqeadan anglasak ham bo'ladi. Bir marta Hazrat Xolid va Hazrat Abdurrahman o'rtasida tortishuv yuz bergach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Ey Xolid, mening sahobalarimga hech indamanglar. Agar sizlardan birovingiz Uhud tog'ichalik oltinni sarflasa ham, Abdurrahman ibn Avfning Alloh taolo yo'lida jihad qilib o'tkazgan tuni yoki kuniga yeta olmaydi." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir sahobasi Sa'd ibn Waqqas edilar. U zotning islomni qabul qilish voqeasi uning o'z tilidan shunday bayon etiladi: "Men islomni qabul qilganimda onam menga shunday dedi: sen qanaqa yangi dinni qabul qilib olding? Bu dinni barabar tark etishingga to'g'ri keladi. Aks holda men hech narsa yemayman va ichmayman. Hattoki men o'lib ketaman. Natijada odamlar seni onasini qatl etdi deb ta'na qilishadi." Men dedim: "Onam bunday qilmang. Zero men o'z dinimni tark eta olmayman. Onam unamadi. 3 kecha kunduz o'tdi. U hech narsa yemadi, ichmadi. Ochligidan zaiflashib qoldi. Shunda men onamga borib, Xudoga qasam ichib aytaman, agar sizda 1000 ta jon bo'lsa ham va ulardan har biri birin-ketin chiqib ketsa ham, men o'z dinimni tark etmayman" dedim. Onam mening o'zgarmas qarorimni sezib, yeb ichib boshladi. Alloh taolo ota-onalar gapiga quloq solinglar
ularga bo'ysuninglar deydi. Biroq qayerda din masalasi hamda Alloh taolaning masalasi bo'lsa, sizlar har holda Alloh taolaning gapini eshitishlaringiz lozim. U zot radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilish hamda u zot sallallohu alayhi vasallamni qo'riqlab turishga ham fursat topganlar. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida ba'zi kunlari vaziyat tinch bo'lmagani sabab u zot sallallohu alayhi vasallam tun payti yaxshi uxlay olmasdilar. Bir necha tun shunday ahvolda o'tdi. Bir kechasi u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: kechki payt Alloh taolaning biror bandasi qo'riqlab tursa naqadar yaxshi bo'lar edi. Xavf xatar bo'lmaganda men ozgina bo'lsa ham dam olar edim. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha shunday deydilar: u zot sallallohu alayhi vasallam buni gapirayotganlarida to'satdan Qur'onlar ovozi eshitildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning kim ekanligini so'radilar. U kishi javoban men Sa'dman dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ne sababdan keldingiz deb so'radilar. U zot dedi: men sizlarning salomatligingiz to'g'risida xavotirlanganim sabab qo'riqlash uchun keldim. Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kechasi tinch uxladilar va u zot uchun ko'p duo qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir sahobasi Hazrat Zubayr ibn al-Avom edilar. U zotda Alloh taolo qo'rquvi o'ta ko'p edi. Ya'ni Alloh taoladan ko'proq qo'rqar edilar. Men biron bir ish bo'yicha so'roqqa tutilmayin deb qo'rqib turar edilar. Uning o'g'li bir marta u zotdan: siz boshqa sahobalarga o'xshab ko'p hadislarni bayon etmaysizlar deb so'radi. U zot javoban dedilar: men musulmon bo'lganimdan beri payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ayrilmadim. Doimo u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'ldim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'p gaplari mening yodimda. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kimda kim menga noto'g'ri gapni mansub qilsa, u o'z turar joyini jahannam qilib olsin deb marhamat qilgan tanbihlaridan qo'rqaman. Shu sababdan men og'zimdan biron bir noto'g'ri gap chiqishdan qo'rqaman. U zot nihoyatda shijoatli va botir edi. Iskandariya qurshab olinishi cho'zilganda u zot radhiyallohu anhu zinopoya orqali qal'a devoriga chiqmoqchi bo'ldilar. Sheriklari qal'a ichida o'lat vabosi tarqalgan, devorga chiqmay qo'yavering dedilar. U zot dedilar: biz o'lat vabosi uchunmiz, hech narsa emas deb ularning gapiga quloq solmay qal'a devoriga chiqib oldilar. Nihoyatda boy kishi edi. Kelgan daromadning ko'proq qismini Alloh taolo yo'lida sadaqa qilib qo'yar edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobasi Talha ibn Ubaydullah edilar. U zot boy bo'lib Alloh taolo yo'lida ko'p ehson qilar edilar. Bir marta o'z mulkining bir qismini 700 ming dirhamga Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhuga sotib, barcha mablag'ini Alloh taolo yo'lida ehson qilib qo'ydilar. Mehmon do'stlik uning ko'zga ko'rinadigan fazilati edi. Bir marta bir qabilaning o'chdan nachor kishisi islomni qabul qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzuriga keldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam sahobalardan kim bularni boqadi deb so'radilar. Hazrat Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhu rozi bo'lib, xo'p dedilar. Uchalasini o'z uyiga olib borib, ularga turar joy tayinladilar. Ularni doimiy oila a'zolaridan hisoblab, ularga mezbonlik qilib turdilar. Hattoki o'lim kelib, ularni u zot radhiyallohu taala anhudan ajratdi. Hazrat Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhu do'stlik va birodarlik aloqasini ham yaxshi uddalar edi. Hazrat Ka'b ibn Malik Ansari Tabuk yurushiga ishtirok etmagani sabab yakkalab qo'yish bilan jazolandilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Alloh taolo farmoniga binoan u zotni kechirish e'lonini bildirgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurida hozir bo'lganlarida
Hazrat Talha raziyallohu taala anhu devonalardagi yugurib ularni kutib oldilar, qo'l berib salomlashib u zotni tabrikladilar. Hazrat Ka'b raziyallohu taala anhu doimo Hazrat Talhadek hech kim kutib olmadi deb aytar edilar. Erlarga tegishli uning yana bir fazilatini bir zavjasi shunday deb bayon etadi. Hazrat Talha kulimsirab uyga qaytar edilar. Ya'ni agar ish ko'p bo'lsa ham shunday jahldorlik kayfiyati va uydagilar ko'rib qo'rqib devorlarga yopishib qoladigan ahvolda qaytmas edilar. Uyga kulimsirab kelar edilar, kulimsirab ishga chiqib ketar edilar. Uydagilarga yaxshi muomala qilar edilar. Uyda kayfiyati boshqa, tashqarida boshqa, bunday bo'lmas edi. Zavjalari davom etib shunday deydilar: baxillik qilmas edilar. Biron narsa so'rasak berar edilar. Jim turganda so'rashni kutib o'tirmay berar edilar. Ya'ni faqat so'raganda bermas edilar. Balki qanaqa ehtiyoj bor bo'lsa, o'zlari ham ehtiyojni qondirishga harakat qilar edilar. To'rtta zavjalari bor bo'lib, to'rtalasi ham nihoyatda rozi edi. Yaxshilik qilganda minnatdorchilik bildirar edilar. Xatolikka yo'l qo'yilganda kechirib qo'yar edilar. Bu tamoyillar sabab uydagi ahvol halovatli bo'ladi. Bu tamoyil er va xotin o'rtasidagi aloqani ham mustahkamlaydi. Demak, bu narsa biz uchun ham o'rnakdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir sahobasi Abdullah ibn Mas'udning xilofatga bo'lgan itoati voqeasi shunday zikr etilgan. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu u zot radhiyallohu ta'ala anhuni kufaliklarning ta'lim tarbiyasi uchun tayinlab, kufaliklarga shunday deb yozdilar: bu kishiga Madinada ko'p ehtiyoj bor, ammo men qurbonlik qilib sizlarni tarbiyalash uchun bu kishini yubormoqdaman. Demak, u zot raziyallohu ta'ala anhuning maqom martabasi shu edi. Hazrat Usmon raziyallohu ta'ala anhu ham u zotning mavqesini qoyim tutib Kufaga amir etib tayinladilar. Shu bilan birgalikda qozilik hamda Baytul Mal tizimi ham u zotga topshirilgan edi. Ba'zida kufaliklar tomonidan fitnalar paydo bo'lib, ba'zi muammolar yuz berganda Hazrat Usmon raziyallohu ta'ala anhu u zotni amirlikdan bo'shatib qayta Madinaga chaqirib olganlar edi. Kufaliklar u kishiga: siz bu yerda yashab turing, sizga hech kim zarar yetkazmaydi, biz sizga himoyachilik qilib turamiz deyishdi. Shunda Abdullah ibn Mas'ud dedilar: zamon xalifasiga itoat qilish menga vojib. Men ularga itoatsizlik qilib fitna eshigini ochishni hech yoqtirmayman. U zot Madinaga qaytib ketdilar. U zot to'g'risida yana bir ravi shunday deb bayon qiladi: men bir necha sahobalarning maylisida o'tirganman, ammo Abdullah ibn Mas'udning dunyoga nisbatan rag'batsizligi va oxiratga nisbatan rag'batliligi o'zgacha sha'nga ega edi. Zohiran u kishi o'ziga did bilan qarar edilar. Uning qulining aytishicha, dunyoga nisbatan rag'batsizligiga qaramay eng yaxshi oq libosni kiyar edilar va eng yaxshi atir separ edilar. Hazrat Talha radhiyallohu ta'ala anhu deydilar: u zotning atir hidi shunday yaxshi bo'lar ediki, tun qorong'isida ham uning hididan Hazrat Abdullah ibn Mas'udning kelayotgani bilinar edi. Demak, dunyoviy narsalarni ham ishlatar edilar, dunyoga ruju ham qo'ymas edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir sahobasi Hazrat Bilal bo'lganlar. U zot har qanday qiynoqlarga chidaganlar, biroq doimo yagona Xudo bor deb na'ra tortganlar. U zot toshlar va issiq qum ustida sudratilar edi, ammo shunga qaramay o'z iymoniga qoyim bo'lib ahad ahad deb aytganlar. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb aytganlar. U zot sallallohu alayhi vasallamning yana bir sahobasi Sa'd ibn Muaz Ansori edilar. U zot Badr jangi kuni ansorlarga vakil bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ansorlardan ko'tgan arzu umidlarini amalga oshirib shunday dedilar: ya Rasululloh, biz sizga iymon keltirdik,
sizni tasdiqladik. Siz olib kelgan ta'lim haqiqiyligiga guvohlik berdik. Biz sizga doimo sizning gapingizni eshitib darhol itoat qilamiz deb ahd qilganmiz. Demak, ey Allohning payg'ambari, siz nimaga iroda qilgan bo'lsangiz, unga muvofiq olg'a qadam tashlang. Xudo xolasa, siz bizni o'zingiz bilan birga topasiz. Agar siz dengizga saqrashga buyursangiz, biz saqraymiz. Bizdan bittasi ham orqada qolmaydi. Biz dushman muqobilasida kurashishdan qo'rqmaymiz. Biz mardona kurashishni yaxshi bilamiz. Biz komil ishonamizki, Alloh taolo sizga bizdan ko'zlaringiz quvonadigan narsalarni ko'rsatadi. Qisqasi, siz qayerda xolasangiz bizni olib keting. Demak, bu kishilar o'z ahadlarini amalga oshirishgan, o'z ibratlarini o'rnatishgan va Alloh taolo ham ulardan rozi bo'lgan zotlar edi. Men sanoqli sahobalarning namunalarini keltirdim. Tarix esa bu namunalar bilan to'la. Bu zotlar biz uchun o'rnakka loyiq zotlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Qur'oni Karimni tark etib muvaffaqiyat topish imkoni yo'q hamda amri maholdir. Bu kishilar izlab yurgan muvaffaqiyat faqat xayoldagi narsa. Sahobalarning ibratlarini nazarda tutib qaranglar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashib dinni dunyodan ustun qo'yganlarida Alloh taolo ularga va'da qilganlarining barchasini amalga oshirdi. Dastlab muxoliflar bular erkin tashqariga chiqa olmaydilar va podshohlikka da'vo qilishadi deb masxara qilishar edi. Ammo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning itoatida fano bo'lib, ular asrlar mobaynida topmagan narsalarni topdilar. Ular Qur'oni Karim hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sevar edilar. Ularga itoat qilish hamda ergashishga kunu tun intilar edilar. Ular kofirlar aytgan rasm rusumlarga ham ergashmas edilar. Ya'ni iymon keltirib, kofirlarning har bir ishini tark etib, xolis islom ta'limiga amal qila boshladilar. Islom shu ahvolda bo'lgunga qadar porloq hamda yuqori cho'kkaga chiqqan davr edi va islom rivojlanib turdi. U zot alayhissalom sahobalar fazilatlarini bayon etib shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari shunday vafodor va itoatgo'ydilarki, biron bir payg'ambarning shogirdlarida bunday misollar uchramaydi. Alloh taolaning ahkomlariga shunday bo'ysunar edilarki, Qur'oni Karim ularning maqtovlari bilan to'la. Rivoyatlarga ko'ra, sharob harom ekanligi haqida buyruq nozil bo'lganda qanchalik sharob idishlarda mavjud edi, uning hammasi to'kildi. Shu qadar sharob to'kildiki, arakchalar to'lib toshdi. So'ngra hech kimdan nojo'ya ish yuz bermadi. Ya'ni sharob ichishdan tavba qilganlaridan so'ng hech qachon sharob ichmadilar va sharobga dushman bo'lib qoldilar. Qaranglar, ular itoatda qanchalik sobit qadamlik hamda sodiqlikni ko'rsatganlar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qanchalik vafodorlik, muhabbat, ixlos va shijoat bilan itoat qilgan bo'lsalar, hech kim hech qachon o'shanchalik qilmagan. Musa alayhissalomning qavmi ahvoli o'qilganda, ularning Musa alayhissalomga tosh otishmoqchi bo'lganlari ma'lum bo'ladi. Hazrat Isa alayhissalomning havariylari e'tiqod bo'yicha shu qadar zaif va nachor edilarki, nasroniylar o'zlari ham buni tan olishadi. Hazrat Masih alayhissalom o'zlari Injilda ularni e'tiqodda yalqov deb ataydilar. Ular o'z ustoziga sotqinlik hamda bevafolik qilib, musibat chog'ida ajralib ketishdi. Biri u zot alayhissalomni ushlatdi, ikkinchisi esa u zot alayhissalomni la'natlab inkor etdi. Ammo sahoba-i kirom rizvanullohi alayhim ajmain shunday ixlosmand va jonini fido qilguvchi edilarki, Alloh taolo o'zi ham ular Alloh taolo yo'lida hatto jonlarini ham berishni dariq tutmadilar va ularda iymonning har bir sifati mavjuddir deb guvohlik beradi.
ibodat qiluvchi, zohid, saxiy, jasur va vafodor iymonning bu shartlari boshqa hech bir qavmda uchramaydi. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: islomning dastlabki kunlarida sahobalar qanchalik aziyat va kulfatlar chekkan bo'lsalar, ularning misollari boshqa hech bir qavmda uchramaydi. Bu jasur qavm ushbu musibatlarga bardosh qildi, biroq islomni tark etmadi. Bu musibatlar nihoyatda ularning vatanni tark etishlari va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga hijrat qilishlari bilan yakun topdi. Alloh taolaning nazdida kofirlarning fitnalari haddan oshib ketganda va jazoga loyiq bo'lganda Alloh taolo o'sha sahobalarga bu sarkash qavmni jazolashni tayinladi. Chunonchi masjidlarda kunu tun o'z xudosiga ibodat qilib turgan va sonlari ham nihoyatda oz bo'lgan, yonida jang qurol aslahalari ham bo'lmagan qavmga muxoliflarning hujumlarini daf etish uchun jang maydoniga chiqishga to'g'ri keldi. Islomning bu janglari mudofaa etish uchun janglar edi. U zot alayhissalom yana bir joyda qisqacha shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahoba-i kirom rizvanullohi alayhim ajmain davrlariga qarasak, ma'lum bo'ladiki, bu kishilar nihoyatda sodda kishilar edi. Ularning qalblari kimyoviy modda bilan yuvilib, top-toza bo'lgan idishlardek, ilohiy kalom nuridan ravshan hamda nafsoniy gina qudurat zangidan tamomila pok edi. Ya'ni ularga qad aflaha man zakkaha to'g'ri kelar edi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: agar inson xuddi shunday pok bo'lsa va o'zini kimyoviy modda bilan yuvilgan idishdek ravshan qilib olsa, u holda Alloh taolo mukofotlarining taomi unga tortiladi. Ammo hozir shunday kishilar qancha? Qad aflaha man zakkaha degan oyatga to'g'ri keladiganlar qancha? Qisqasi, biz o'zimizni isloh qilishimiz, o'z nafs idishlarimizni tozalashga harakat qilishimiz lozim. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga iymon keltirganimizdan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy oshig'i aytib bergan narsalarga amal qilishga harakat qilishimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari hamda sahobalarning o'rnaklari ham oldin bo'lib o'tgan. Biz bu o'rnaklarga ergashganimizdagina haqiqiy musulmon bo'la olamiz. Alloh taolo bizga buning uchun kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.